gün yaşımızda azlar. Mana tomga shipirlar, qoqishyapti ustalar. Mana. Lekin bu tomdan endi shipir butun chiqmaydi. Hayotda butun chiqmaydi. Har bitta shipirga ikkitadan muq qoqqan ustalar endi sakkiztadan qoqyapti mana. Yana tom uchgan tomlar. Mana. Eng yomayada ham bor mana. Uchgan tomlardan yana bittasi mana. Mana. Kiryapsizlarmi? Mana uchgan bunda ham. O'rtada turibdi mana tom. Ona. Hammani tom uchgan, bu yoqda ham bor mana. Tomlar. Mana hozir yopishyapti. Hozir menikini yopyapti mana. Mayalda ham bor mana. Endi bir shamol keldi-yu, esda qoladigan bo'ldi-da. Ha, hozir boraman.